Qarang, qanday harakat qildi. O'zbekiston chempionatiga kelib qoldi o'yla. Odil Hamrobekov to'p uchun kurashib olib berdi mana bu Mana yerda. pressing. Pressingimiz deydi-yu. Shuni ko'rmoqchimidik. 5 ta futbolchining qo'shuvdi. Salahni ham qo'shsa bo'lardi. Deyarli yo'qotgan edi to'pni. Zo'r, zo'r. Va qarang, Ostonning reaksiyasiga e'tibor beramiz. Xuddi bir oddiy o'yin kabi. Ja, bir emotsiya ham ko'rsata olgani yo'q. Va o'zi qilib yurgan bo'lgan ish bo'lgani uchun ham zarba qamadi. Dahshat qaytdi. Sekinlashtirib qo'ygan anaqa o'xshaydi. Maniki. Zo'r bo'ldi. Yaxshi o'tib qoldi endi Darvozabon ona. ketdi. Qarang, oxirigacha borib Keyin Bersa bular bo'lardi, tushunib boshqalar qolgan, zo'r o'ynasa, hech bo'lmasa chetga chiqib ketdi нормальный oyligiga. Aliya Pirlo. Uch to'rttasi chiqib ketdi, juda katta. Zo'r. Qarang, ishonch bilan oxirigacha borgan. Pas to'g'ri bo'ldi rostdan. Oston O'runov, Misr 2-0. Shunday bo'lmaganda. Odamlar toshildi. Ha. Qarang, qanday harakat qildi. O'zbekiston chempionatiga kelib qoldi o'yla. Odil Hamrobekov to'p uchun kurashib olib berdi mana bu Mana yerda. pressing. Pressingimiz deydi-yu. Shuni ko'rmoqchimidik. 5 ta futbolchining qo'shuvdi. Salahni ham qo'shsa bo'lardi. Deyarli yo'qotgan edi to'pni. Zo'r, zo'r. Va qarang, Ostonning reaksiyasiga e'tibor beramiz. Xuddi bir oddiy o'yin kabi. Ja, bir emotsiya ham ko'rsata olgani yo'q. Va o'zi qilib yurgan bo'lgan ish bo'lgani uchun ham zarba qamadi. Dahshat qaytdi. Sekinlashtirib qo'ygan anaqa o'xshaydi. Maniki. Zo'r bo'ldi. Yaxshi o'tib qoldi endi Darvozabon ona. ketdi. Qarang, oxirigacha borib Keyin Bersa bular bo'lardi, tushunib boshqalar qolgan, zo'r o'ynasa, hech bo'lmasa chetga chiqib ketdi нормальный oyligiga. Aliya Pirlo. Uch to'rttasi chiqib ketdi, juda katta. Zo'r. Qarang, ishonch bilan oxirigacha borgan. Pas to'g'ri bo'ldi rostdan. Oston O'runov, Misr 2-0. Shunday bo'lmaganda. Odamlar toshildi. Mana pressing. Pressingimiz deydi-yu. Shuni ko'rmoqchimidik. 5 ta futbolchining qo'shuvdi. Salahni ham qo'shsa bo'lardi. Deyarli yo'qotgan edi to'pni. Zo'r, zo'r. Va qarang, Ostonning reaksiyasiga e'tibor beramiz. Xuddi bir oddiy o'yin kabi. Ja, bir emotsiya ham ko'rsata olgani yo'q. Va o'zi qilib yurgan bo'lgan ish bo'lgani uchun ham zarba qamadi. Dahshat qaytdi. Sekinlashtirib qo'ygan anaqa o'xshaydi. Maniki. Zo'r bo'ldi. Yaxshi o'tib qoldi endi Darvozabon ona. ketdi. Qarang, oxirigacha borib Keyin Bersa bular bo'lardi, tushunib boshqalar qolgan, zo'r o'ynasa, hech bo'lmasa chetga chiqib ketdi нормальный oyligiga. Aliya Pirlo. Uch to'rttasi chiqib ketdi, juda katta. Zo'r. Qarang, ishonch bilan oxirigacha borgan. Pas to'g'ri bo'ldi rostdan. Oston O'runov, Misr 2-0. Shunday bo'lmaganda. Odamlar toshildi.